Akji Gölü, Apakji Gölü, seni menge arzu edi Akji Gölü degen qoşiq çıktı eşitken bu salarin kerek. O'zbekistonda birinchi raqamli ayol xonandasi aytgan. Juda ranglarga boy kliplar olingan. Juda hit bo'ldi, trendga chiqdi. Endi mana shu qo'shiqqa anti-trend qilmoqchimiz. Bu nima bu ahvol? Nima bu ahvol? Bolalarni nima rang-baranglik ko'rgatyapmizmi? Yosh avlodni rang-baranglik ko'rgatyapmizmi? Ular orasida rang-baranglikni targ'ib qilyapmizmi? Boshqa rangli mashinalar qurib ketganmi? Aynan. Ko'k Jiguli bo'lish kerakmi? Oq desa yaxshi emasmidi? Keyin klipda o'sha qo'shiqda bir joyida bor. Esingdami o'sha beg'ubor devorlarga yozardik ismimizni degan. Nima bu? Butun bir qilingan o'sha tarbiyachilarni, bog'cha tarbiyachilarini, maktab ustozlarini, universitet ustozlarini berayotgan ta'limlarini bir pulga chiqarishmi? Demak, ular umrini kuydirib devorga yozma, devorga yozma deb o'rgatsa, qo'shiqda devorga yozsa bo'ladi deb o'rgatyapmizmi? Mashhurlar yo devorga yozsa bo'ladi degan qoidani o'rgatyapmizmi? Sal o'ylaylik, qo'shiq qilayotganda, she'r qilayotganda devorlarga yozmaylik, daraxtlarga yozmaylik, toshlarga yozmaylik. Ozgina ranglarni o'zgartiraylik. Oramizda rangli insonlar kamaysin. O'zbekistonimiz gullab yashasin. Assalomu alaykum, O'zbekiston.